Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz motorol sotiladigan joylarga keldik. Mana Eldosh motorollarimiz 200 lik sotuvda, kamerasiz. Mana bunisi kabinalik. Kabinali, kabinasiz. Sotuvda yangi. Qiziqqanlar kelib ko'rib, tanlab olib ketishi mumkin. Bunisi ham xuddi shunday. Kabinasiz motorollar. Bunisi kichkinasidan benzinda yuradigan motorollarimiz. Eldosh, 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 Eldosh brendidagi motorollarimiz. Mana yukni ko'tarib tushiradigan ko'raverasizlar. Qo'sh balonli, qo'sh balonsiz har xilidan bor. Murojaat uchun telefonlarimiz ekranlaringizda turibdi. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.